Qanchaga deysiz? 13 million 800. Qaronimi? Ha, shu qarani. 13 million 800 ga olibdi aka bu qaroni. Xo'sh, assalomu alaykum. Sog'misiz, omonmisiz? Yosh qochoqlardan va sog'incherlarni tushirib o'tamiz. O'gitchalarda video syomka qilib o'tdik. Xudo xolasa endi yosh qochoqlar. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 6 million ekan. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 6 million aytib o'tir ekan. Qochoqlarimizning narxi ham qimmatlashdi boshlabdi. Nima deysizlar? Kommentariyada yozib ketinglar. Necha so'mdan ekan? Assalomu alaykum. 5,5ga so'rab, 5 million 500 ga so'ralgan, 7 millionga so'ralgan. O'zi necha so'm aytilyapti bu yerga? 8 so'm aytganlar. 8 million aytilyapti. Yaxshi, savdongizni bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 8,5. 8 million 500. Necha so'mga so'radi? 7,5. 7,5 millionga so'radi. Belgilarning egasi boshqami? Olinganmi? Necha so'mga oldi? Neyse. Necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 7 million. 7. Necha so'mga so'radi? 7 million aytilyapti ekan, 6 millionga so'ralibdi. Savdongizni bersin. Necha so'm ekan yaxshillar? Assalomu alaykum. 8 million. Jo'shdan bechora. Necha so'm ekan? 9? 9 million aytilyapti ekan. So'rag'anlar qancha chiqdi? So'rag'anlar 8,5 so'rab. 8 million 500 ga. Belgini so'rayapti o'xshaydi. Necha so'mga so'rayapsiz? 7,5ga so'radim qizilni. 7,5 million. Qizilni 7,5ga so'radim. 7 million 800 berdi deydi. Necha so'm aytyapsiz so'zi? 9 so'mdan aytyapman. 9 so'mdan aytyapti. Ham aytaman, ham qaytaman. Necha so'mdan aytyapsiz? Buni 9 so'm, Aha. bunalar 8 million. 8 million, 9 million. Necha so'mga so'radi? Qaysini? Biri. 8 ga so'radi, bermadi. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'sh. Hozir 7 ga so'radi. Necha so'm ekan bu? Bu 9 so'm. Bergini. 7,5ga so'radim. 8 deyman. 7 o'da beraman, 6,5 ga so'rab turibdi. 7 bo'lsa beraman deb. Bergini qancha so'rabdi dedi? 7,5 millionga so'radim. 7,5 millionga so'rabdi. Oladigan odam bo'lsa uydan ham beraveram deyapti bo'lsa. Nomer ayting. 99dan 99 471 471 48 81. 48 81. Aloqa chiqarasizlar. Uy nerda uy? Kommunizm madaniyatda. Kommunizm. 7 o'da ketadi. Bo'ldi. Necha so'm ekan? 8,5 aytilyaptir. 7 million 300 ga so'ralibdi. Qisir bu, qisir bular. Necha so'm ekan? 12 million aytilyaptir ekan. Necha so'mdan ekan bular? 12 so'm. 12 million ekan. 10 million bo'lsa beraveramiz. 10 million bo'lsa beramiz deydi. Necha so'm ekan ashulli? 14 million ekan. 12,5. Necha so'm aytyapsiz? 15. 15 million aytyapti. 12 million 500 ga so'rab turibmiz. Necha so'm ekan? 18 yotibman. 18 million. Ajoyib ekan a? Yaxshi savdongizni bersin. Qancha so'm ekan ashula? Assalomu alaykum. 15 15 million. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 12 million aytilyapti ekan. Savdongizni bersin. Assalomu alaykum. Necha so'mdan aytyapsiz? 15 milliondan aytilyapti ekan. Buncha so'm ekan ashulli? Narxi necha so'm? Narxi? Qili? 16 million aytilyapti ekan. Necha so'm ekan ashulli? 13 million ekan. Bu necha so'm ekan ashulli? 16 million. Necha so'm ekan pul? Assalomu alaykum. Necha so'mga so'raldi? So'raldi. 16 million aytilyapti ekan, 14 millionga so'ralibdi. Ava, ava. YouTube, Instagram. Necha so'mdan aytilyapti ekan? Necha so'mdan so'raldi? 17 milliondan aytilyapti ekan, 14 million 500 dan so'ralibdi. Zo'r ekan. Irg'oq. Ajoyib. Necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 20 million aytilyapti ekan. Necha so'mdan so'radilar? 16, 17. 16, 17 deydi. Savdongizni bersin. Necha so'm aka? Assalomu alaykum. 16 million. Necha so'mdan so'radi? 13,5. 13 million 500. Necha so'm aka? Assalomu alaykum. 20 million. Necha so'mdan so'radilar? 16ga so'radi. 16 million, 16,5 millionga so'raldi deydi. Yaxshi savdongizni bersin. Xo'sh, biza sog'inchlar, boshqachalar barisini tushirib yuribmiz. Xo'sh. Men bu akamning bolasi, o'zi ukam bu. Necha so'm aka? 15, 15 million. 15 million ekan. Ha, 12 ga so'rabdi. 12 millionga so'ralyapti ekan. Shuncha so'm ekan bu? 15 deyapmiz. 15 million. So'rag'ani 11 million 500 ga chiqibdi bozor. Bergisi ne? 16. Bu ham 16 million. Sizdagi necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 13 aytyapti. 13 million aytilyapti ekan. Shu ham bug'akilik turibdi. Mana qop-qora mol so'raganlar uchun. Bolasi qachar ekan. Assalomu alaykum. Necha litr suti bor aka? Mezgilina 5. Nechanchi bolasi ekan bu? 3. 3-chi bolasi. Necha so'm puli? 35 aytib turibmiz. 35 million aytilyapti. Necha so'mga so'radi? Hozir bozor 28 so'rab turibdi, bermay turibmiz-ku. 28 gacha chiqibdi bozor. Yaxshi savdongizni bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? Pulni aytavering. 20 deb turibmiz. 20 million aytilyapti ekan. Bolasi qachar o'xshaydi. Qachar bolasi. Necha so'm ekan ashulli? Assalomu alaykum. 40 so'm. 40 million. Necha litr suti bor ekan buni? 20 litr sut beradi deysizmi? Necha so'mga so'radi? 33 million. Ana yelin. Assalomu alaykum. O'gitchami bolasi? O'gitcha o'jak. Nechanchi bolasi ekan? 3. Necha litr suti bor? 14 litr suti bor ekan ana. Necha so'm puli? 27 million aytilyapti ana. So'roqlar qancha chiqdi? 24 million 500. 24 million 500 gacha baholabdi bozor. O'gitcha o'jak, a? O'jak, Nechanchi bolasi ekan? 5 bolasi. 5 bolasi. Necha litr suti bor ekan buni? 6 litrga pishadi. Ozon kechimi? Azon kechi. Ozon kechi 6 litr. Narxini ayting buni. Narxi 20 so'm aytaman, 17 so'mga so'rab turibdi bozor. 20 million aytilyapti, 17 millionga so'rabdi. Xitoy bozorida chiqib turibdi. Xitoy bozori bor. Bo'g'azmi ekan bu yashilli? 5 oylik aka. 5 oylik bo'g'az. Nechanchi bolasini? Suti bor 3dan 6 litr. 3 bolasi ichindagi. 3 bolasi ekan, 3 litrdan 6 litr suti bor ekan. Necha so'm puli? 15 million ayttiribman. 15 million Bozor aytilyapti. 12,5 13 gacha so'radi. 12,5 13 gacha. 13 dan sal o'tsa beraman degan aka. Birinchi bolasi bir aka. Birinchi bolasini ham sotdim. Qaysi olama? Qizil yerga. Qizil mancha so'mga sotdingiz uni? Buni 19 so'mga sotdim bir aka. 19 millionga sotilibdi. 7 oylik bo'g'oz. 19 millionga buni sotdim bolasini. To'y etib shuna buni ham to'y uchun sotilyapti. Ajoyib. Bolasini necha litr suti bor? Ya birinchi? Balasi birinchi bolasini tug'adi. Birinchi bola. Bo'ldi, bo'ldi. Opasiniki 3dan 6 litr suti bor. 6 litr suti bor aka, so'rag'anlar. Ko'raversin, bu odam patsientda telefon nomeri adres beriladi. Bo'ldi, bo'ldi. Suv ichaman degan. Buni so'radingmi? Buni so'radingmi? Necha litr suti bor ekan buni? Qazankech 5 litr suti bor. Bolasi qacharmi, o'gitchami bu? Qachar, qachar. Nechanchi bolasi? Birinchi bola. Necha so'm ekan o'zi? Yaxshi so'ruv. Necha so'm aytilishi? 20, 20. 20 million. 17ga so'rab. 17 millionga so'ralibdi. Chotki, ajoyib chiroyli ekan bola. Ajoyib. Nechanchi bolasi dedingiz buni? Birinchi bolasi ekan. Zo'r. Mol yoqdi lekin. Ha? Ozgina tushiramiz. Bo'g'azmi ekan bu? Necha oylik bo'g'az ekan? 5 oylik. Javob bang. Assalomu alaykum. Necha so'm puli? 15 million. Birinchi bolami, ikkimi? Ikkinchisini. So'rallar ancha chiqdi? 12, 11,5. Savdonizni bersin. Necha oylik bo'g'az ekan? 5 oylik bo'g'az ekan. Nechanchi bolasini ekan bu? 4. 4-chisini. Narxi necha so'm? 13 deyman kecha. 13 million. Sovuq turibdi ya. Suti bor, 4 litr suti bor. 4 litr suti bor ekan. Qo'y ham. Xatini chiqarsang bilasan. Xatini ichsang bilasan. Suti qatig'im bor. O'ynamas, qatiq zo'r. Bo'ldi. Necha so'mga so'radi dedingiz? 11 million 500 gacha so'rabdi uni. Yaxshi so'z. Yaxshi savdongizni bersin. Assalomu alaykum. Necha oylik bo'g'az ekan? 8. 8. Necha so'm ekan puli? 15. 15 million. 12 so'rab turibman, bermaydi. 12 millionga so'rab turibman deydi yani. Bo'g'oz ekan. Bergisi necha oylik bo'g'az ekan? Yaqinlag'ani necha so'm puli? 20 so'm aytdim. 20 million aytilyapti ekan. 3 bolasi ekan qarindan. Yaxshi savdonizni bersin. Xo'sh, ana shunday narxlarda bo'ldi. Bugun bozorimizdagi narxlar. Necha so'm bo'ldi? 12 million bo'pti ana. Bo'g'azmi ekan? Qisir ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Ana shunday narxlarda mollarimiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Videolarimizga bir-birdan like bosib, kommentariy yozishni esdan chiqarmang.